$1700 $17 Pro Max olib qo'lingizdan tushirib olsangiz, necha pulga tushadi? Narxini videoning oxirida aytaman. Boshladik. Bismillah. Bu iPhone'ni ekran oynasini o'zi singan. Ekran qismlari butunligi uchun oynani o'zini almashtirishga kelishdik. 17 seriyalarda hali tajribamiz bo'lmaganligi tufayli juda ham ehtiyotkorlik bilan har bir harakatni aniq qilishga majburmiz. Ekran oynasini almashtirishda eng katta xavf ekran ketib qolishi mumkin. Mabodo ekran ketib qolsa, ekran narxi $500 turadi. Bitta ortiqcha harakat bizani $500 ga azob qo'yishi mumkin. Bu ish bizaga unchalar qiyinchilik tug'dirmadi. Chunki biza 16 Pro Max oynasini ko'p marta almashtirganmiz. 17 Pro Max ekran oynasi ham xuddi 16 Max ga o'xshar ekan. Eski oyna bo'laklarini olib, yangi oynani vakuum apparat yordamida yopishtirdik. Korpusga ekranni qo'yishdan oldin changdan va suvdan himoya qiluvchi plyunkani o'rnatib, barcha ichidagi bolt va ehtiyot qismlarini o'z o'rniga qotirib, iPhone'ni yig'dik. Bu xizmatimiz uchun umumiy hisobda 1,200,000 so'm pul oldik. Ishimiz sifati sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kommentariyada 1 dan 10 gacha baholab qo'ying.